fonida ayblaymiz, ego fonida solishtiramiz, ego fonida talab qo'yamiz, ego fonida shartliklarga kiramiz, shartlar qo'yamiz, atrofdagilarning erkinligini bo'g'amiz. Nimaning hisobiga? Bizni bolalikdagi yaralarimizni, egolarimizni hisobiga. Biz hech birini lekin bilmaymiz. Hozir bu harakatlarim orqali men oilamni barbod qilyapman deb o'ylamaymiz. Farzandimni, kelajagini barbod qilyapman. Turmush o'rtog'imni, kelajagini barbod qilyapman. Yoki ota-onamni hayotini barbod qilyapman deb o'ylamaymiz. Shunchaki ongsiz ishlatamiz bularni. Mana shularni hisobiga hayotimizdagi hamma konfliktlarimiz yaralardi. Egoizm hisobiga hozirgacha keldingiz, lekin endi buni ongli ishlatish vaqti keldi. Kerak-kerakmas joyga emas. Insoniyatni ongi borgan sari evolyutsiya qilyapti. Bu evolyutsiya ota-onamiz davrida bo'lmagan. Men xuddi shunday tarbiyalamaylikki, ular buni psixologmi, psixolog hayotlari buzilib, urush-janjal bilan sevgisiz yashab, anglash shart emas.